Bugun men mazza qilib o'rtoqlarim bilan futbol o'ynayman. Oq chaynakka kek qopqoq, kek chaynakka oq qopqoq, oq chaynakka kek qopqoq, kek chaynakka oq qopqoq. Voy Sardor, bu yerda nima qilyapsan? Maktabga kech qolamiz. Voy voy voy, boshim! Mani boshim og'riyapti. Men bugun maktabga bormayman. Kel, biz birga o'yin o'ynaymiz. Qanaqa o'yin? Albatta, seni boshing yaxshi bo'ladi. Qanaqa o'yin? Men gapiraman, sen takrorlaysan. Mayli, kel o'ynaylik. Oq choynakka kek qopqoq, kek choynakka oq qopqoq. Oq choynakka kek qopqoq, kek choynakka oq qopqoq. Sardor, endi seni boshing og'rimayaptimi? Yo'q, endi og'rimayapti. Endi maktabga borsak ham bo'ladi. Qani, ketdik. Xayr, bolalar. Ruscha masalangizni aytib bering. Hop, mana to'g'ri.